Ayollarni jinsiy tomondan erlariga aytolmaydigan xohishi, tortinadigan istagi har safar qo'shilganidan keyin eri nari qarab darrov to'mpayib uxlab qolmasdan atiga 3 minut bo'lsa-da ayolni quchoqlab yotishini istaydilar. Ayolni bag'riga bosib, quchoqlab, erkalab hech bo'lmasa 2 minut, 3 minut yotsa edi, quchoqlab yotsa edi bag'riga bosib degan doim kutadigan xohishi bo'ladi shuni. 99% holatlarda juda ko'p oilalarda erkaklar ishini qilib bo'lgandan keyin yo nari qarab yotadi, yo yuvinish bahonasida surib yuboradida telefon o'ynab yoniga kelmaydi. Bo'shanib bo'lgandan keyin erkak kishi ayolni bag'riga bosib, iloji boricha o'rta hisobdan 5-10 minut quchoqlab yotish kerak. Bag'riga toshga bosib yotish kerak. Qo'l bilan mamla qilib quchoqlash kerak. Yoki bo'lmasa u bu joyingiz tegib qo'lingiz ushlab menga keraksan degan ifodani berishingiz kerakda, qisqasi. Ana o'shanda ayolda sizga nisbatan yanada ko'proq mehr va sevgi, ishonch uyg'onadi. Ishingizni qilib bo'lgandan keyin darrov choptirib turib ketaveradigan, turaveradigan bo'lsangiz, ana unda ayoli dili og'riydi, xohlamaydi keyin. Juda ko'p bepul imkoniyatlar yaratilgan. Misol uchun ovulyatsiya kunini hisoblab bilish yoki o'z analizlaringizni natijasini tibbiyot tomonidan tekshirib ko'rish. Sababi nega kamaydi yoki nega o'zgardi, yechimi qanday bilish imkoniyatlari. Doktor Ischanovni mobil innovatsion dastur kitobi chiqdi. Bu kitob hamma tibbiy sohalar bo'yicha turli tuman mavzulardan iborat. Mana eng kerakli, eng ko'p tashxislar yozma shakllarda, foto, video shakllarda joylangan. Ular haqida barcha ma'lumot, sabablari, belgilari, davo choralari, retseptlari hammasi joylangan. Tabiiy davo choralariga ajratilgan bo'limlari ham bor. iPhone'larga yuklash uchun App Store saytidan, iPhone emas telefonlar yuklash uchun telefoningizda Play Market yoki Google Play saytiga kirib, o'sha joydan birinchi yordam so'zini yozib, skachat qilib olishingiz mumkin. Yoki shu videoni tagiga ko'k yozuvda ссылка qoldiraman, uni ustiga bosib, skachat qilib yuklab telefoningizga o'rnatib olishingiz mumkin.